Bilasan-ku, pulim yo'qligini, ishsizman. Hayitga u bu narsa pishirishim kerak-ku. E, qancha olaman o'sha pulni? Kimdir bormi? E, qaytinglar bilan. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Voy aka, assalomu alaykum. Va alaykum Yaxshi keldingizmi? assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Qo'lidan tushib ketdi. Keling aka. Kelavering. Oho. Bu bog'i boplabsiz-u? Ha, o'zim parvarishlayman. Ha, Hech kimga ishonmayman. Gullarni yaxshi ko'raman. Shunaqa deng. Gulingizni ko'rsam maylimi? Ha, albatta. Chiroyli gul ekan, a? Ha. E? Nima qilganingiz bu? Hozir aytdim.